Nima, tavba? Mana telefondagi bo'layotgan voqealarni aytaman-da. Ha. Salom. Va alaykum assalom. Ko'chada bir bolasi bormi? Chemadan sudrab yuribdi. Bilmasam. Ajrasharmikin? Yo'q, boshqa xotin topganmikin? Ko'chib ketadi-da, qarang, narsalarni olib ketmoqchi. Chamanni qizi qaytib kelibdi. Yo'q. Ha. Ajab bo'pti. Ajab bo'pti-da. O'zi yaxshi ayol emasdi, bilasizmi? Men o'g'limga so'raganimda вообще bermayman, yer gurtda shu. Ajab bo'pti. Seni o'g'ling ishlamaydi-da, ishlamasa ham tinch yasha. Assalomu alaykum. Xotinim bilmasin, ha? Xotinim bilmasin dedimi? Bizni nima ishimiz bor birov oilasi bilan? Yoz, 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 gruppaga yoz, garim. Tez ana ulug' xotini bilsin. Shuni ayting. Seni ering yuratdi men bilan bir kun rosa urishuvdan ham o'zini eri ham yurar ekan, qaytadi. Birovni ustidan kulsang, o'zingga qaytadi. Ey, ikkita g'iybatchilar, nima man haqimda mahallaga g'iybat qilyapsanlar? Biz ko'rganimiz gapiramiz, ko'rolmaganimiz nima edi? Qayerda ko'rdilaring? Ko'rdik mana. Ha? Bir qarasang chemadon sudrab ketyapti, bir qarasang setka sudrab ketyapti. Mana o'ynashib borish shunaqa bo'ladi, xo'pmi? To'g'ri. Og'zingni ochib yuraver. Ha, esi chiqib ketasan bu ketishdan. Rostdanmi, hozir ko'raman, mana ko'rayotganini. Tag'in xotinimga aytmanglar dedi. Ha? Aytmadik-ku. Ha, dadasi ko'chadagi kim edi? Qo'shnilar aytdi, rozi chemadon. Ko'chada yarim yorim qilib yuribsizmi? Yo'q, siz- Bachalarni uylamadingizmi? To'xta. Eshitmayman. To'xta, eshit. Bu розовый chemadon hammasi sen uchun. Men sizlarni o'ylaganimdan qilyapman. Mana bu zukko o'yin, shu o'yinda 2026-yilgi jahon chempionatiga ikkita chipta yutish mumkin. Qara, men hozir reytingda 10-o'rindaman. Yutishimga oz qoldi. Rostdan olib ketasizmi, dadasi? Axir Amerika sehrli diyor-ku. Dadasi o'zi bu qanday o'ynanadi? Bu juda oddiy o'yin, xotin. Bot orqali kirib, xohlagan o'yinni o'ynasang bo'ladi. Ichida turli xil mavzularga oid savollar bor. Dadasi, mana bitta o'ynab ko'ray, bosib ko'ray. Mayli, mayli, qani mana bu nima bo'ladi? Boschi. Mana shuni bo'lsa chiqsa kerak. Olmading. Man qarang, opa, gruppa ham tinch. Biz tashlasakkina yangilik bo'ladi. Bular o'tiraveradi. Dugonajonlar, mani erim, bilasizlarmi, Amerikaga futbolga yubormoqchi, zukkodan yutibdi, bilasizlarmi? Ko'rolmayotganlar yonib o'linglar. Ha, zo'r bo'pti, zo'r bo'pti. Maqtanchoqlar. Hali Amirsoyga ham olib chiqsa, bu Amerikada maqtanadi. Opa, o'g'lingiz kelyapti. Unda o'qishga kirolmanman-da. Ey, odamlar Amerikaga ketyapti. Sen o'qishga kirolmadingmi? Keyingi yil kiraman, uni. Yo'q, og'ziga ochib palov. Borsang. Hali yangilik gruppaga.